Ustaz sizga zo'r uy ko'rsataman. Toshkent shahriga juda ham yaqin Qibray tumaniga qaraydi. Agrar universitet, ya'ni Serxuzdan 1 km, 1,5 km uzoqlikda. Shundoqqina Qibray pivo zavodi yaqinida. Juda ham xavfsiz. Mahalla zo'r, daraxtlari bor. Yo'lga yaqin, asosiy yo'lga shundoqqina katta yo'l yuzida deyarli va shovqinsiz bo'lgan xonadon sizga taqdim etamiz. Asosiy eshik 3 xonali kvartira, 3-chi etaj. G'ishtli uyimizda. Demak, uyni ko'rsataman. Yoqda ovqatlanadigan joy qilsak bo'ladi. Balkonimizni ko'rsataman. Balkonimiz 2-6, общий 2-6. Lekin kuxna bo'lgani uchun bu yerda kuxna bo'lib qo'yishdi. Alohida eshik qo'yib qo'yishgan. Juda ham zo'r qilib qo'yishgan. Ko'rishimiz mumkin. И кухнямызда бу ёрда дерезалар бор. Бу нимага экан? Бу ёрда ҳам полка қилиб қўйиш арқали ечим. Бу ҳам зўр. Ромлари ҳаммаси энг сифатли Engelbler dedim mi? Mahallen koruyla güdem zor. Atoflar. Darakta yeterli. Neyse bize sınavı. Zalı kursu da buradan zalımızın korunuşu. Koşumuza mümkün. Çıraklarımızı yorgula çırak koyamız. Gördü lan çıra küp koyamayın şu kupu. Ona şuna kadar yorgulaşadı ve çırakları rengeli. Devorlarni ko'ring, hammasi dekor, eng qimmat sifatli dekor bilan qoplangan. Bu yerda spalnimizda ikkita spalni, kattagi eng uzun spalnimizda bu yerda deraza romini ko'ramiz. Keyin yana bitta narsa aytdik, nafaqatgina deraza romi ikkita tarafda, hatto eshiklar ham ikkita tarafdan qilingan edi, adreslari. Xonadonda hech qanday aloqa yo'q. Shunda kirasiz, yashaysiz. Remont qilib, etib to'g'rilab, etib to'g'rilab yo'q. Mebellar ham albatta qoladi. Nasib bo'lsa, shu xonadonni egasiga aylanadi. Endi keyingi xonamizda bu vanna tualet qolib ketdi. Mana vanna tualetimiz. Vannamiz alohida, tualet yani hojatxonamiz alohida. Ariston ham qolib qoldi. Do'stlar, manzilni qaytarib o'taman. Toshkent viloyati Qibray tumani. Katta ehtimolla Toshkent shahri kirib ketadi. Agrar universitetidan, ya'ni Serxuzdan 1,5 km uzoqda, 1-1,5 km uzoqlikda orientir Qibray pivo zavodi. Hammaga rahmat, sog'lig'ingiz salomat bo'ling. Ekran ostidagi nomer uyingiz uchun. Yana ekran oldida ko'rishga xayr.